Yoridan ortiq go'zal bo'lish unga xosda. Pompaloqcham faqat faqat menga mosda. Uni shaydolari ko'p, boshqalari ko'p, lekin uni yuraklari faqat menga xasta. Endi eslab yig'lasang ham bu darddan bu sog'inganda kelarmish endi bu qattan bu. Suyukligini sevmasa ham unda ko'ngli bo'lmasa ham pompaloqcham mana shu eng katta attang bu. Sizlar xush, bari tush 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 bo'lsaydi yomon.